Assalomu alaykum, hurmatli Biohimagro kanali obunachilari, kuzatuvchilari. Bugungi mavzuyimiz MPK haqida bo'ladi. Bu haqida savollar ham bo'lgan edi. Biz avvalgi mavzularimizda asosan o'simliklarni kasalliklari, patogenlar haqida, o'simliklarni o'sha kasalliklarni oldini olish, ularga qarshi kurashish haqida mavzular qilgan edik va bundan keyingi mavzularimiz haqida ham o'sha zamburug'li bakterial kasalliklar haqida ko'p mavzular qilamiz deb yoritmoqchi edik. Qolgan mavzular qolib ketyapti, ya'ni o'simliklarni oziqlantirish yoki bo'lmasam o'sha zarar kunandalar bilan kurashish, hammasi endi bir-biriga bog'liq bo'lgani uchun orada savollar ham bo'lib qolyapti. O'sha bir 5ta 6ta mavzuni o'simliklarni oziqlanishiga qaratishga qaror qildik. 5ta 6ta mavzularni zarar kunandalar bilan kurashishga, patogen kasalliklar haqida olib borishga harakat qilamiz inshaalloh. MPK o'zi nima? O'sha maktab paytida ximiya darsida o'tganmiz, Mendeleyev jadvalini o'qiganmiz. O'sha paytda 60-63-tacha element kirgizilgan bo'lsa, o'sha davriy jadvalga hozirgi kunga kelib 100 tadan oshib, 118ta adashmasam elementlar kirgizilgan. Bu elementlarning ichida o'simliklar dunyosida kerak bo'ladigan elementlar ham deyarli ko'p sanoqli. O'shalardan bittasi N, P va K lotincha, ya'ni N azot, P bu fosfor, K kali. Mendeleyev davriy jadvalida va boshqa yana kerakli mikroelementlar ham va mezoelementlar ham mavjud. MPK nafaqat o'simliklar dunyosida, balki masalan odamlarda yoki hayvonot nabodat olamida ham o'sha katta makroelementlar hisoblanadi, ya'ni azot, fosfor, kali eng kerakli katta elementlardan biri hisoblanadi. Ya'ni bu elementlarsiz, ya'ni inson ham yashamaydi, hayvonlar ham yashamaydi, o'simliklar ham tabiiy bu elementlarsiz yashamaydi. Avvallari qanaqa bo'lgan? Bu azot masalan mineral udobrenyalar, mineral oziqalar azot alohida bo'lgan, fosfor alohida, kaliy alohida va boshqa hamma elementlar alohida bo'lgan. Hozirgi kunga kelib, masalan zamonaviy dehqonchilikda masalan ishlab chiqaruvchilar bir-biriga qo'shib, boshqa mikroelementlarni va mezoelementlarni bir-biriga qo'shib ishlab chiqarishi, masalan yo'lga qo'yishi boshlandi. Bulardan tashqari yana buni masalan turk komponentni oziqalar hisoblanadigan bo'lsa, dux komponentlari ham bor. Masalan, amofosga o'xshagan yoki nitrofoskalarga o'xshagan oziqalar ham bor. Masalan, do'konlarga borganda MPK yozadi yoki MPK yozmasa 3:20 yoki bo'lmasam 3:15 qo'yishi mumkin. Azot, fosfor, kaliyning miqdori masalan 100% deb oladigan bo'lsa, o'shandan demak 15% masalan azot, 15% fosfor, 15% kaliy deb olishimiz mumkin. Qolgani shu o'simlik uchun kerak bo'lmagan masalan tuzlar hisoblanadi. Kimyoviy sostavi bir-biriga bog'lab turuvchi kerak emas tuzlar. Uni o'simlik uchun ham foydasi ham yo'q, zarari ham yo'q. Lekin keyinchalik tuzlarni yig'ib, tuproqni masalan sho'rlanishi, boshqa narsasiga olib kelishi mumkin bo'lgan kerak emas tuzlar hisoblanadi. Undan tashqari MPK da boshlanishiga 0 bo'lishi mumkin, yoki bo'lmasam 0 10 40 bo'lishi mumkin, yoki bo'lmasam 5 10 40 bo'lishi mumkin. U degani masalan azot kamroq bo'ladi, demak o'rtadagisi F, masalan fosfor o'rtacha bo'ladi, demak kaliy ko'proq bo'ladi. Har bitta o'simlik o'zini vegetatsiya paytiga qarab, masalan gullash davri bor, mevalash davri bor va boshqa davri bor. O'sha davriga qarab elementlarga muhtojligi bor. Ekilgan paytda o'simlik to gullaguncha, gullayotgan boshqa paytda azot ko'proq kerak bo'ladi. O'zi azot vegetatsiyani umuman boshdan oxirgacha hamma paytda kerak. Azotsiz umuman o'simlik rivojlanmaydi-ku, lekin boshida ko'proq kerak bo'ladi. Nima uchun? Masalan o'sha yashil massani yaxshi rivojlanishi uchun, o'simlikni yaxshi o'sishi uchun. Gullash davrigacha bo'lgan paytda uchun, demak azot bizga ko'proq kerak bo'ladi. O'sha paytda masalan azot ko'proq, masalan MPK dan bersak bo'ladi. Bu bizani ishimizni juda ham osonlashtiradi deganim qanaqa? Uchchala komponentli oziqani bittada qo'shib berishimizni, har birtasini alohida-alohida berib o'tirmaymiz yoki hisoblab o'tirmaymiz. Qancha bizga azot, fosfor yoki kaliy kerak, u bitta hammasi hisob-kitob qilingan, hammasi tayyor bo'ladi. O'shanga qarab beraveramiz. Har qanaqa o'simlik, masalan qishloq xo'jaligi ekini bo'ladimi yoki manzarali daraxt yoki boshqa o'simlik bo'ladimi, boshlang'ich fazasida, ya'ni ko'chatli paytida azot unga ko'proq kerak bo'ladi. O'shaning uchun azotli tarkibida azot ko'proqni berishimizga to'g'ri keladi. Endi masalan gullash payti, g'unchalash payti oladigan bo'lsak, etdi masalan biz fosfor ko'proqni qo'llashimiz mumkin. O'sha MPKni masalan 10 40 10 ni qilishimiz mumkin. Fosfor o'rtada, demak biz 40 fosforni ko'proq berishimiz mumkin. Fosfor bizda bu yerda nimaga kerak bo'ladi? Fosfor ko'proq o'zi ildizga, masalan, ildiz sistemasiga javob beradigan element deb oladigan bo'lsak, o'simlik to'qimalarining har joyida fosfor mavjud. G'unchalash va gullash jarayonlarida bizga
fosfor juda ham kerak bo'ladi. Shuning uchun biz masalan o'sha o'rtadagi komponentni ko'proqni qo'llashimiz mumkin. Endi meyvalash davri yoki meyva pishish davrlari, o'shunaqa paytlarda biz azotni kamaytirishimiz mumkin. 5 ga tushirib yoki 0 ga tushirib fosforni ham o'rtacha qilib, masalan yoki 10-40 komponentlari bor. Oxiridagi kaliy, ana o'sha NPK'deki kaliyini ko'paytirib berishimiz mumkin. Tuproqqa ekiladigan bo'lsa, biz o'zi tuproqni tarkibidagi azot, fosfor, kaliyni miqdorini qanchaligini aslida bilishimiz kerak. Bu bilan agar professional darajada shug'ullanuvchilar, ochiq katta dalalarda, paxta yoki g'alla dalalari yoki bo'lmasa boshqa sabzavotni katta-katta gektar maydonda ekadiganlar, tarvuz, qovunchilar bor, sabzi yoki piyozchilar bor. O'sha ekinni ekishdan oldin tuproqdagi qancha azot, fosfor va kaliy miqdori borligini bildirish kerak, uning uchun agroximik analiz o'tkazish kerak. Men o'sha harakatlanuvchan, ya'ni o'simlik o'ziga qabul qila oladigan formadagi azot, fosfor, kaliyni NPK'ni aytaman. O'shanga qarab bersak maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu ko'proq masalan gidroponikada shug'ullanuvchilar juda ham mazza qilishadi NPK masalan oziqalardan foydalanib hammasi masalan tayyor qilingan har bitta masalan oziqani azot, fosfor, kaliyni hammasini alohida qilib o'tirishmaydi. Chunki azotni ham formalari juda ham ko'p, masalan, ularga ko'proq nitratni formasi kerak ishlatish uchun, amoniyni formalari bor, amidni formalari bor. Ular gidroponikachilarimizni sal qiyinroq holatga solib qo'yish mumkin. O'shaning uchun hozirgi kunda ishlab chiqaruvchilar NPK'dan NPK ishlab chiqaruvchilari gidroponikada sabzavot yetishtiruvchilar, poliz ekinlarini yetishtiruvchilarga juda ham qo'l kelyapti. Tuproqda yetishtiruvchilarimiz ba'zi tavakkal berishadi. Masalan, shu gullash fazasiga qarab yoki meyvalash fazasiga qarab asosan NPK'ni o'sha joyiga qarab berishadi. Bundan tashqari, bular masalan NPK makro elementlar bo'ladigan bo'lsa, o'simlik uchun eng katta kerakli elementlar bo'ladigan bo'lsa, bundan tashqari mikro elementlar bor, o'simlik uchun juda ham o'sha minimal dozada kerak bo'ladigan va meza elementlar ham bor, o'rtacha dozada kerak bo'ladigan. Bular haqida ham keyingi ko'rsatuvlarimizda albatta mavzularimizda yoritishga harakat qilamiz. Bundan keyingi o'sha 5ta 6ta mavzularni asosan shu azot bitta mavzu, fosfor, kaliy va masalan azotli o'g'itlar, fosforli o'g'itlar ularni ishlatilishi, qo'llanilishi haqida keyingi mavzularni qilib boramiz va mikroelementlarni, ularni o'rni, har bittasini shular haqida alohida mavzular qilib, ko'proq o'sha o'simlikka kerak bo'ladigan oziq moddalarini, mavzularini ko'proq yoritib berishga harakat qilib, keyin yana kasalliklar mavzusi, zamburug'li, bakterial, virusli kasalliklar savollarga qarab boshqa kerakli mavzularga o'tib ketishimiz mumkin. Masalan, keyingi mavzuyimiz azot haqida bo'ladi. O'sha yoritib berishga harakat qilaman, orada tushuntirib berishga harakat qilaman. Kanalimizga a'zo bo'linglar, boshqalar bilan va hamkoringlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.